Odamlar nima deydi, gapiraversin. Odamlar gapirishdan hech qachon charchamagan. Sen tug'ilsang ham odamlar gapirgan, sen o'lsang ham odam gapiradi. Tug'ilganingda agar falonchining xotini tug'ibdi, qiz tug'ibdi deb agar gapirgan bo'lsa, o'lganingda falonchini xotini o'libdi yoki pismadonchini onasi o'libdi deb ham gapiradi. Va gapirish hech qachon tugamaydi. Biz odamlarni gapirishini yoki odamlarni og'ziga qarab ish tutishni yoki odamlarni og'ziga xo'jayinlik qilishni bas qilishimiz kerak. Va mana shu yerda o'zimizga men ruxsat beryapman. Insonlar men haqimda nimaki o'ylasa o'ylasin. Men bunga ruxsat beraman, roziman va manga bu bilan ishim yo'q. Men mana shu yerda mana shu holatni контроль qila olmayman, nazorat qila olmayman, bu holatni to'xtata olmayman. Ularga kelib har biriga o'zimni oqlab, men aslida unaqa ayol emasman. Isbotlash shart emas. To'xtanglar deb man isbotlamayman. Isbotlagim ham kelmayapti deysanda, mana shu yerda buni qo'yib yuborib, nima qilishni boshlaysan? Hayotingni o'zing xohlaganingcha, istaganingcha, bilganingcha yashashni boshlaysan.